Texpasport kimin nomida boshlanadi? Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishbozlari, chorva xalq obunachilari. Qanaqa mana shu odamga keldi. Bugungi sana 17-iyun haftani dushanba kuni Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskiyda joylashgan sertegami fermalariga yana keldik. Xohlasa videolarni ko'rsatib beramiz. Ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Mana o'rtoqlar. Sotiladigan buqalarni video obzorini ko'rsatib beramiz. Tumonat odam. Hamma joydan keling. Bu tomonga yig'i. Bu tomonga yig'i. Qormaydi. Ha, bu tomonga. Mashina. Yana bitta partiya mashinalarida mollari kelibdi. Ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Mana o'rtoqlar. Like'larni bosib qo'yinglar. Shovshuvli video qilib beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga qatga boring. Tinchmisiz? Shokir qani ani bu ham? Bo'ldi hisob. Ha, borgan salom aytamiz. Assalomu alaykum. Sherstek yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nechchi bosh buqa keldi yana? 100 ta keldi hozir. 100 ta? Ha, hozir yana. Aha. 150 ta keladi. 3 ta mashinasi keladi yana. Yana 3 ta? Mana hozir bitta mashinadan tushdi, mana bundan tushdi. Aha. Narigi mashinaga suv yetkazmadingiz. Qo'y. Qarang, bitta qarang, hammasi bor. Odil aka. Angus ham bor, Avlikol ham bor, Sevintal ham bor, Limuzin ham bor, hammasi ham bor bunda. Bu 50 talik. Mana mana shu 50 ta mol bor-ku. Buzmasdan olgan odamga bor-ku 11 1/2 millionni beraman. Buzmasdan olgan odamga? Buzmasdan olgan odam. Buni ichida qarang. 10 millionlik mol mana olib qo'ying-da qarang. Bir mana bitta ham ikkita mol bor-ku. Hammasi 13-14 lik mollar. Savdogarlar mazza qiladi, olsin mashina mollar. Ha, donalabga 10 milliondan 15 milliongacha. Bu mol. Optimaga 11 1/2 million. Optimaga 11 1/2 million. Qarang, Avlikol hammasi bor bu mol ichida. Asad turi. Ey, mana mana mollarni ham ko'ring. Ko'p olamiz videoga. Yiringlar bu. Bugun bir bomba qilib beray. Kecha nima bo'ldi o'zi? Kecha 375 ta mol ketdi. Sotdingizmi? Ha. 375 dedingizmi? Ha. Voy mashalloh. Ey, odam, o'sha tursin, ana tursin. Hayda men shuni. Nima bo'ldi buni? Oyog'i og'rib qoldimi? Yo, hozir kelib tushgan-ku. Ha. Hurmatli obunachilar. Angus shinamandalari. Hammanglarni Qurbon hayitidan bilan tabriklaymiz. Kecha qilingan ehsoninglar, bugungi qilinadigan ehsonlar, xudo xolasa Allohdan biz ham so'rab qolamiz. Biz ham shu ehson qiluvchilar qatorida bo'laylik. Dargohda qabul qilsin. Nima deysiz? Sementni olib qo'ysiz. Kambag'allar mazza qilsin. Ey, jigarim. Telefonni qo'y. Aka, telefon bu Telegramdan, WhatsAppdan o'zimizga o'xshagan joylarda deyapman. Kambag'al deganda men o'zimni ham nazar tutib gapiraman. Xolam syomka xolam. Do'stlarimiz. Uzr, ha? Mana. Voy vacha bo'lib yuringlar, voy vacha. Qaysini maqtash kerak? Assalomu alaykum. Dodam. Dodam, maqtaysiz. Charchamsiz. Shokir kimga salom yo'llaysan? Orfaganga, Zoirga. Tanlovi ikkita. Bugun 50 to'yangni men qo'shib beramiz. Nima deysan? 50 to'yangni. Ya, uyaltirma odam unaqa. 50 to'yangga bitta katta Angus. Aha. Bo'l. Mana hurmatli obunachilar. Anguslarni ko'ringlar, mana Angus. Angus degan o'kalarim. Mana mana Greenford. U ham mayli. Hozir kunda dolzarb masala. Ajrat, mana ikkitasi tasha. Odilaga. Yo'l tasha, tasha shuni. Mana aha. Semiy tashqi qozlarga. Voy, mana Anguslar qaranglar. Mana film. Mana haqiqiy film. Film. Qaray, tosh kirib qoldi, ikkita tinog'ini orasi tosh turibdi-ya. O'rtoqlar, charchoq chiqmagan. Bular hozir tushdimi? Mana film aka. Mana haqiqiy film. Ari Sanjar aka ham gaplar, film. Film. Sanjar akani ham hayit bayramidan tabriklab qo'ying. Inson kecha telefon qilganiga olamadim. Yo, tabriklashga telefon qildi. Yo'g'i chaqirish. Yo, chaqirishga. Mana hurmatli obunachilar, qaydaming. Qayda bitta aylantirib olinglar. Qaydamanglar, mana Anguslar. O'rtoqlar. Hurmatli obunachilar, mana. Odilaga narxini aytib ketamizmi? Narxini ayting, nech milliondan boshlanadi, aka? Sonini ayting, nima uncha bor, mana munchadan. Soni 100 ta 600 ta mol bor endi. Aha. 600 ta mol bo'lsa, aha. Buna qilamiz aka, sonini. Aylat. Narxini. Ey, tima. Mana 8 milliondan boshlayveringlar. Aha.
8 milyondan. Kutini qarang mana bularni. Bitta aylantiringlar jigarlarim. Aka 8 milyondan. Mana ketishyapti. 22 milliongacha mol bor. O'sha mana chiqib ketishyapti. Odil aka, Alloh rozi bo'lsin. Keling, keling, matn olaylik. 8 milliondan 22 milliongacha mol bor. Aha. Qaydalaring, qayda? To'xta molni. Tozaligini qarang. Mana bu, ey, Sherzod aka. Haqiqiy plem, mana plem deydi. Aha. Orqalarini qarang, mana plem. Voy, mashalloh. Sherzod aka, bunga nima deysiz? Qaysana. Aka 22 millionga xohlagan joyga olib keturdim. 550 kg ol. Aha. Joyingizga 550 kg. Voy, jonori qarang, mana qarang. Qayda, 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 qayda. Yopishtir, yopishtir gapini, Sherzod aka. Voy. Yopishtirib. Qaysana? Mana buni. 20 million aka, 535 kg. Sementallachi. Sementallar ham. Aka, buna qilaylik. Mana mana shu 100 ta mol bor-da, Odil aka. 100 ta mol bor. Bitta joyda olgan odamga borki, 17 milliondan bobariga. Bitta joyga olgan odamga? O'zi 17 millionlik molki, bo'lsa bir 4 ta 5 ta mol bor, mana kichkina kirmaydimi? Aha. 17 millionga bobariga. Ha, atak, mana kichkinaning hisobiga 15 milliondan 22 milliongacha mol bor. Mana shu qorada. Qorada? Mana shuni buzmasdan olaman degan odamga 17 milliondan ketdi. 480 kg, 470 kg joyingiz aylansa kerak menimcha. Vallar yirik mollar aka. Anguzlar zo'rlar ketdi. Angus mashinasi ham 25 ta angus bor hozir. Mana buni qarang aka. Toza. Haqiqiy. Bozorga 70 millionga so'rab turgan okamizni mana shu Sherzod akamdan olganlar. 3 oy oldin, 3 oy oldin 28 milliondan sotgan bo'lsa ham oldi. 28 sotgandim. 55 milliondan turg'izibdi. 3 oy boqib. 55 milliondan turg'izdi mollarni. Agar bizani so'zimizda yolg'on bo'lsa, sizlar platina mol bozorini buqalarini ustida turibdi. Buqalamda akkuratni qaranglar, 1-2 haftami, 1 hafta oldin chiqqan video roligimizda. Hayda, hayda, bunda bitta aylantirlaring shokin. Imino, sizni anoningizni qo'yib qo'yganman, o'sha sotgan Greyfordlaringiz. Uni firmadan chiqqan videoni qo'ygan ekansiz-ku? Ha, ha, ha. Videosini. Hurmatli obunachilar, keyin sizlardan iltimos, Instagram kanalimizni o'tib qo'llab-quvvatlab yuboringlar. Ozgina sport ketib qoldi. Harakat qolmay 100 mingni oshirishga. Unga ham xudo xolasa. Oshiramiz 100 mingni. Mana odilaga har doimgidek barter bor. Aha. Qanaqa mashina bo'lishidan qat'iy, Kia'mi, Z-Tour'mi, Innomarka'ni xohlagan turidan olaveradi. Mana bitta Semital. Mana Semital. Mana yana Semitallar. O'rtoqlar. Qayda, qayda, qayda. Mana. Chigitgadan. Qayda? Mana Semitallar. Ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Jonorlar. Odil aka? Ha. Kecha aytganimizdek, Qo'chqordan 14 tasi ketdi. O'sha 5 ta olgan qo'shib beramiz dedik-ku, mana ketdi. Bitta qo'chqor qoldi. Qarang, nima bor sizning fermangizda? Assortiment. Familiya ismini aytib chiqaylik. Hammasi bor, aka. Mana Angus, Angus. Aha, bor. Kalmiks, Kalmiks. Kalmiks bor. Semental, Semental mana. Bor, mana. Lumizin san orqasi Lumizin bor. Avlikolsa Avlikol bor. Aha. Greenfordsa mana Greenford bor. Voy, mana buni qarang. Hammasidan bor aka. Sardor akangga tushadigani bormi yo'qmi? Ana Sardor tushadigan mana-da. Aha. Ana qilganmi? Aha. Mo'tabarga. Mo'tabarga? Mana mashinalar, mana mana. Ey. Angizlar qarang, o'rtoqlari. Mana ma'mullar Sardorga tushadiganda, Sardor kelaversin, Sardorga chiroyli qilib beraman. Do'stim. Voy, mashalloh, mana. Mana Angizlar aka. Mana Angizlar o'rtoqlar. Mana piremlari. Qayda? Burasi mol ko'pligidan ajib ko'rinmayapti-da, aka. Mana. Qayda? Nima deymiz endi? Hozir narigidan ham ko'rsataylik. Narigidan ham ko'rsatamiz. Ko'rib, o'zingizlar baho beringlar. Bu 5 dan 1 qismi bu. Qarang. Men savol beraman, siz javob bering. Anguslari soni nechta? Angus soni 40 ta qoldi menimcha. 40 ta chiqarib chorab. Ha? Narada ham bormi? 50 ta ekan, Odil aka. Mana buni atini ochsa, chokirman buni atini, ana jigaringni yorib chiqinglar. Mana buni to'qol ketyapti-yu. Mana to'qol ketyapti-yu. Voy, ko'rsatganingchi, peling mana qara endi. Kir, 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 shu yerda kir. Kir, kir, ushani olib chiq, olib kelgin, ushani olib kel. Aka? Voy, Greenfordtan nechta qilib berasiz? Greenfordtanmi? U nimas, u nimas? Voy, jigari, jigaring bor-u? Qo'sh, qo'sh, naraq qo'sh. Ovana, bu qarab turib, bunmas olgan. Ushani olaylik. Mana, mana, to'qol, to'qol. Mana, sakragan yonida turib, sakragan yonida. Mana, haqiqiylar.
Ha ko'rding mana ani? Ha, xuddi o'sha. Bo'ldi, mollarni aytib yuboringlar, shora. O'shani bitta aytib yuboringlar. Ana Buxoro bo'lib ko'rsin bitta. Qayda? Ho, netga olib boringlar mollar aka. Mana. Ho, turibdi. Sizdagi bu qanaqa zot? Qaysi? Mana. Semental bilan lobizing chachgan aka bu mol. Mol orqasini qarang. Orqadan qaray, to'r burchakligini. Bo'l, bo'l, bo'l. Uyoqqa jo'nat. Joni hisobiga. Mana sizlarga. Mashina bor-ku. Har bir firmaga jo'natib yuborish kerak edi. Podarkiga zo'r bo'ladi mashina bo'lsa bor. Podarkiga. Joni hisobiga. Qayda? Ana sementalni qaranglar, mana. Hamma parodiyada ham bor. Semental deysizlarmi? Farqi yo'q, mana. O'zimizdan xursand bo'lib ketamiz, mana. Alo. Qani ketdik, ichkarini video obzor qilamiz. Uy mana qarang, derskin. Va buchi. Film. Film. Greenford. Ertaga ham topib qo'ying. Ertaga taqdir. Assalomu alaykum. Akamiz. Assalomu alaykum. Qaytlaringizmi? Akaga qaytlik kelibdi, buqa beryapmiz akaga. Ana qarang, lavziga javob bermasa ham yetar yo'q. Beramiz, beramiz. Barakasiz, zo'r mollik. Mana. Karmogorovskiy deganlari, etganlari. Mol shuna yig'ib berdi. Mana turishni qarang aka. Aka bu qora. Bu qora. Narigi qora, narigi qora hali buzilmagan bu. Mana ko'chadagilarni olib oldik. Qayda mol yig'ib? Narigini ham chiqar, narigi qorani ham chiqar. Qarang ko'rsizki. Hamma bizni men tushaman ichkariga. Shertaga men 4 kelmaydi bu yerda yurish. Yurib olaman. Ha tushaman, tushaman pastga. Mana ichkariga kirdik, o'rtoqda. Mana tashqarida ichkarida to'lib yotibdi. Molla ko'p, odil aka. Shokir, pulim bilan kelgan odamga ish bitadimi, bitmaydimi? To'g'risini aytur. Bitadi aka, bitadi. Barterga qanaqa mashinalar bor, xudo xolasa. Barterga Matiskacha almashyapsiz, aka, Piko ham oldik. Barterga. Aka, bizni fermaga kirgan odamning ishi bitadi hammasini. Bitadi, xudo xolasa. Norozi bo'lib chiqib ketishmaydi, rozi bo'lib chiqib ketishadi. 8 milliondan 10 ta qilib beraman, deyaptilar. 8 milliondan 10 ta qilib beraman, 12 ta qilib beraman. 12 ta? 2 ta, so'ramadim akamdan. 12 ta qilib beraman. Mana. Mol to'layapti, to'rtola. Shunaqa ko'pki mol, o'zingiz havas qilasiz, kelganingizdan keyin chiqib ketgilar emas. Mana. Molni qanday ko'pligini, voy, voy. Mana mollar yana. Mana yana. Mana mollar. Bu qo'rada ham turibdi. To'la turibdi, aka. Mollar. Bunda ham bormi, angus yo'qmi bunda angus? Angus yo'q bunda, aka. Greenford, aslida Greenford. Filmli. Chiqarib men bu yerdan olaman. Chu. Mana haqiqiy filmning o'ylari. Aha. Qara, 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 qolib ketyapti mollar. Qoldirma kerak Greenford. Odamlaringni hammasini chiqarlaring. Havas qilganlarning xonadonida har doim shunday to'lib tursin. Qaranglar, yaxshi kommentariya fikr bildirgan aka-ukalarimiz fermer aka-uka bo'ladimi? Bo'ldi qolsin bu. Hey, birodarlarimiz, hammaga omad ham qani, ko'pligini. Oddiy misol 600 ta deymiz-ayu, necha milliard so'mlik material kelgan mana mahsulot. Odil aka, hey, kastim shuni tozalari kelgan. Formalari chiroyli. Dastavkalar qayerdan qayerga ketdi, Shokir? O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor ekan. Qilib beramiz, a? O'zbekiston bo'ylab dastavka. Qaranglar. Vashim ko'p. Odamlar voy, voy, bo'yatibdi. Mana sizlar. Shokir, sotilib ketdi mana angusim. Yo'q, aka, siz angusingiz turibdi, aka. Shimi qoyda yasiraman. Yangisiz. Qani o'sha ko'rmayapti? Aka, topib beraman sizga yangisiz. Mana ko'rib o'zingizlar baho berib, yoqsa layklarni bosib qo'yib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qolinglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Film tugadi. Ketdik.